Biz bular bilan domdonziki o'ynaymiz, yutsalar, shunaqa brokko mahsulotlardan beramiz. Dom dom ziki, dom dom ziki. 1-0, dom dom ziki. Dom 2-0, dom dom ziki. Hop, dom dom ziki. Bizada hozir durang bo'ldi bular bilan, 2-2 bo'ldi. O'shaning uchun mayli dedim, mahsulotdan beraman dedim. Qo'lingizga siqqanicha olsangiz bo'ladi. Don don ziki. 1-0, don don ziki. 2-0, don don ziki. 3-0, o'rtoqlar, ko'rdinglar, yutdilar. Endi qo'lingizga siqqancha xohlaganingizni olsangiz bo'ladi. Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki. Bular yutdilar. Qo'lingizga siqqanicha brokko mahsulotlardan olsangiz bo'ladi. Ikkita olsam bo'ladi. Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki. 3-0 bo'ldi. Siz yutdingiz. Qo'lingizga siqqanicha olsangiz bo'ladi. Don don ziki. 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 3-1 bo'ldilar. Bular yutdilar. Endi xohlagancha olsangiz bo'ladi.